Hammaga assalomu alaykum, bolalar. Bugun videoda Minecraft Lekin выживание o'ynaymiz, bolalar. Xo'p, videoga like bosib, подписка bosib qo'yamiz. Birinchi настройка qilib olamiz. Настройка qilish bilmasanglar, hozir videoni yoqaman. Yo, mana bolalar, настройка mizni qilib oldik. Mana buni точка li plyusli qildik. Xo'p, нормальный. Давай, birinchida biz, xo'p, шерсть larni yig'ib, qo'ylarni o'ldirib, короче, birinchi divan yasaymiz, chunki yo'q, birinchi maqsad verstak yasash, chunki verstak hamma narsani hal qiladi. Yo'q, mana ana sindi. Mana sindi. Mana sindi, bolalar. Bu videoni ikkinchi qismi chiqarishimni istasanglar, bu videoga 100 ta like yig'amiz, bolalar. Hop, 100 ta like bo'lsa, ikkinchi qismini chiqaramiz. Hop, oltinchisi va oxirisi emas. Demak, yettinchisi. Mana shu. Так, Hoji Akbar, nima gap? Stream qilyapsizmi? Ha, rahmat, stream qilyapman. Так, uy quramiz endi. Ha, короче, birinchi versak yasab, biz birinchi топор, кирка larni yasab, keyin versak va uyni harakat qilamiz. Uyni harakat qilamiz. И шерсть topdim, шерсть, шерсть. Давай, нормальный. Ketdi. Давай. Like, подписка bosmagan bo'lsanglar, подписка bosib qo'yinglar. Mana akamiz ham biladilar, уже biz akkaunt sal yaqinda sizlar bilan, sizlarning поддержка laring bilan kuchayib ketadi, bolalar. Xo'p, mana qanaqadir нормальный yerdan emas, boshqacha мир dan spawn qilib qo'ydi. Nima deb o'ylaysizlar, bu мир yoqyaptimi sizlarga? Sizlarga yoqqan bo'lsa, kommentariyada yozib ketinglar. Chunki menga yoqmadi, bu uncha daraxtlar kam. Endi uy harakatini qilamiz. Birinchi tosh Daraxt kam emas, qo'yamiz. Ana shuncha daraxt turibdi. Ya, o'zi daraxt mana bu yerda. Ye, har doim mana shu man chiqadigan joylardan shunaqa joylar bo'ladi. Nimagadir yoqmaydi shu. Eh, yomon. Voy, Hoji Akbar. Shunchaki o'ylaganim. Yomon, nima Chiqib keting siz bu yerdan. Chiqaman, qarab turinglar lekin. Kam ekan, oxir lekin. Вообще chiqmaydi bu menimcha u. Вообще. Izolyatsiya qilyaptimi? Man Minecraftterman, aka. Siz mani his qilib oling. Короче, man нормально. Xo'p, просто video yoqqan bo'lsa, like, kommentariya, подписка bosib qo'yinglar. Biz tez-tez ko'payishimiz kerak. Sizlar komment поддержка laring bilan akaxonlar, ukaxonlar, opalar, singillar. Xo'p, короче, endi yer tagiga kirib, toshga olib chiqamiz. Нормальный skinlar bor ehtiyot. Skin qo'yishni postga qo'yganmiz. J zo'r обзор qilolmadik, reklama qilib, mazli qilyapti reklama. Вообще это izolyatsiya qiladimi reklamachilar 1xbet reklama qilaveradi har xil. Chiqib DJ zo'r обзор ni qilolmadik. Hozir mana выживаем bu o'yindan keyin yana 3-4 ta postdan keyin yana o'sha narsa qilishni, skin chiqarishni o'rgatib qo'yamiz. Akaxonlar, akamiz gaplarni eshitgan bo'lsanglar, hali ham kech emas, like, подписка ni bosib qo'yinglar. Hamma aytgan narsalaringni, xo'p, обзор qilib ko'rsatib bera olamiz. Minecraftni faqat bizdan o'rganing, bolalar. Xo'p, ishim bor. Mana akaxonlar, xo'p, qorin ochib ketuvdi, ozgina ovqat yeb o'ldirib. Вообще yomon, вообще izolyatsiya. Xo'p, Bugun 16-aprel, Arsenal vs Real. Realchilar kommentga Real Madrid deb qoldirib ketasizlar. Futbolga qiziqadigan bo'lsanglar, like Isk aka Instagramda isk.akaga подписка tashlasanglar, o'sha o'zim akkauntim, нормальный videolar bor. Faqat Real Madrid futbol qo'yadigan bo'lsam, Real Madrid haqida shunaqa gollar qo'yaman. Futbol hali ham yoqqan bo'lsa, sizlarga futbol yoqsa, futbol muxlislari Yo, futbolga yana kommentariyaga yangi yozib akkaunt ketinglar. ochaylikmikin, Hoji Akbar? Ya, menga farqi yo'q, lekin akkaunt, нормальный akkauntlarni ko'tarib tashlagan telefon. Xo'p, PUBGga ham 90 FPS нормально ishlaydi, lekin menga qizig'i yo'q, qancha akkaunt sotishsa ham menga yoqadi, lekin menga akkaunt ko'p bo'lsa yaxshi. Bolalar, agar mana shu videomiz 100 ta layk yig'sa, ikkinchi akkauntimizni ochamiz, bolalar. Futbol akkauntimiz bo'ladi. Unda нормальный videolarni o'g'irlab emas, endi bilasizlar, xo'p. O'g'irlab. Bilsanglar, o'sha shuni mana videoni ссылка sini Telegramga qilib, Telegramdan videoni yuklab olsanglar bo'ladi. O'sha shortslarni, futbol shortslarni, futbol yoqsa, o'zingizlar bilasizlar. Futbol yoqqanlarga videoni скачать qilib ko'raverasizlar. Bolalar, bemalol. O'zinglarga qo'yaverishing ham mumkin. Shuning uchun like bosib qo'yinglar, bolalar. История laringga qo'yib tashlasanglar ham mumkin. Так, biz YouTube'ga birinchi yurg'izib olaylik deb Instagram akkaunt ochmadik. Endi ochamiz Instagram akkaunt. Oz qoldi. U ham Minecraft haqida bo'ladi. Ha. Ehtiyot, подписка miz 100 ga oshib ketadigan bo'lsa, Instagramdan ham ochamiz. Instagramdan ham. Yo'q, bolalar, nima ko'rdinglar? Yo'q, nima ko'rdinglar? Nima ko'rdinglar? Man ko'rdimki, eshon. Lava. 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 Lava, bilsanglar, buni tagida almoz bo'ladi. Lekin biz almoz bizga qo'yolmaymiz. Nimaga bilsanglar, bizda temir. Yo, chiqib ketdi, yo, jonim ketyapti. Suvga tashlang Jonim o'zingizni. ketyapti. Jonim ketyapti, bola, короче, нормально. Xo'p, mana buni qo'ylayman desam, atdan yo'qolib qoladi, chunki O'rmon yonib ketadi o'zi. Bola, daraxt tez-tez chopib, tez to'rtta daraxtimiz bor ekan. Нормальный. Вообще-то kamroq kerak bo'ladi. Bilsanglar, bola, mana shu videoga 50 ta layk yig'sanglar, man sizlarga bitta bagga ko'rsatib qo'yaman. 100 ta bo'lsa yana 100 ta bo'lsa, boshida, videoni boshida va'da berdik. 50 ta bo'lganda yana post qo'yamiz. Bag ko'rsatadilar. Bag bu, bilsanglar, bolalar, mana любой o'yinda bo'ladi. Mana masalan, qotib qolishi mumkin. Bu narsangiz yo'qolib qolsa, menda ko'p bo'ladi Minecraftda. Shuni bitta мир yaratib turib, короче, yana bitta kirsam, o'lib yo'qolib, hamma narsalarim bag bilan yo'qolib qoladi. Bir kishi bilan ulansanglar, sandiqqa u bitta narsani solsa, uni ko'paytirishni yo'li, u olsa, sandiqda turaveradi. Shunaqa bag bor. Kimdan o'sha create создать точка bo'lsa, ulanishni bilganlar uchun bu gapim. Xo'p, bolalar, 53 ta bo'pti. Yana ozgina topsak, ozgina 100 ta qilaylik. Давай, 100 ta deysiz, 100 ta qilamiz. 100 taga xo'p, toshlarimiz yetib qolar, men bilmayman. Xudo biladi. Yo, nimaga chiqmaydi mana shu? Asab buziladi-da. U tez ham bo'lmaydi, qanaqa. Xo'p, bolalar. Albatta Arsenal, Real Madrid o'yinlarini ko'ringlar. Chunki ko'rmasanglar bo'lmaydi. Вообще o'yin Вообще Real qiziq Madrid bo'ladi. Xudo xohlasa chiqadi Chempionlar Ligasi finaliga. Xo'p, bolalar, videomiz ham o'zi ozgina cho'zilib qolibdi. Bu videoni ikkinchi qismini olishimiz uchun 100 ta 100 ta like like. yig'ib beringlar, bolalar. Sizlar Men bilan sizlardan ko'rishguncha. bilaman. Sizlardan 100 ta like chiqadi. Sizlar meni ashaddiy obunachilarimsizlar. Sizlar bilan ko'rishguncha, sizlar bilan birgalikda craft Hozircha, bolalar, meni ehtiyot past deb o'ylasanglar. Короче, to'rtta подписчик im bor. Xudo xohlasa, shu videolarim rekka chiqadi. O'shanda endi gaplashamiz, gaplashamiz. Negativli o'zi hammada bo'ladi. Sizlar bilan ko'rishguncha, sizlar bilan Minecraft. Craft Yeah, UZB Craft bolalar, nuqta короче. UZB. Подписка bo'lsa, лайк va подписка bo'lsa.